Assalomu alaykum, hurmatli muxlis, sizlar bilan valyuta kurslari. Agarda kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni va video ostiga bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Kanalimiz orqali siz o'zingiz uchun qulay bo'lgan vaqtda O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki e'lon qilgan valyuta kurslarini bilib olishingiz mumkin. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki 8-sentyabrdan boshlab amalda bo'ladigan valyuta kurslarini e'lon qildi. Unga ko'ra, AQSh dollari 10.997 so'mni, 1 yevro esa 10.897 so'mni, 1 Rossiya rubli esa 179 so'mni tashkil qilmoqda. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki valyuta operatsiyalari bo'yicha hisob-kitob, statistik va boshqa hisobotlarni, shuningdek, bojxona va boshqa majburiy to'lovlarni hisoblab chiqarish uchun quyidagi xorijiy valyuta kurslarini belgilaydi. Narxlar O'zbekiston Respublikasi Markaziy bankining ushbu miqdorda valyutani sotib olish yoki sotish majburiyatsiz belgilandi. Agarda videoyimiz yoqqan bo'lsa, video ostiga bir dona like va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.